demak bu videoda beshtacha misol ishlaymiz demak birinchi ikkitasida sonni standart shaklda yozing standart ko'rinishga keltiring deydi sonning standart ko'rinishi qanaqa bo'ladi demak biror bir sonni mana bunaqa ko'rinishda yozishimiz mumkin a ko'paytirilgan o'nning nn ko'rinishida yozib olishimiz mumkin demak bu yerda n butun son bo'ladi n bu yerda butun son bo'lishi kerak a esa a esa nima bo'lishi kerak bir biru demak o'n biru o'n oralig'ida emas bir u o'n oralig'ida bo'lishi kerak demak o'n oralig'ida bo'lishi kerak o'nga teng bo'la olmaydi bu yerda ho'p birinchi sonni ko'ramiz mana shuni demak standart ko'rinishga keltirishimiz ki kerak e'tibor bering nechta bo'lyapti mana bu yerda o'nni birinchisi ikkinchisi uchinchisi va hokazo o'ninchisigacha boryapti demak yuqorida ham ikkidan nechta bo'lyapti Uh, o'nta bo'lyapti demak mana buni o'chirib tashlayman bildingiza demak biru o'n oralig'ida bo'lishi kerak son oldida turgan son oldida turgan ko'paytuvchi deyishimiz mumkin birga teng bo'lishi mumkin lekin o'nga teng bo'la olmaydi de. demak yuqorida nechta işte bo'lyapti 10 ta ko'paytuvchi, demak 2 ning 10-si bo'ladi mana bu yerda demak 2 ning 10-si bo'ladi taqsim A pastda nima bo'ladi pastda 10, demak darajalar nima bo'ladi ko'paytirilganligi uchun asos bir xil ya'ni mana bu 10 ning kvadrati 10 ning kubi o'nni o'ninchisi deb bozishimiz mumkin buni esa o'nni birinchisi demak asos hammasida bir xil bo'lyapti demak darajalarni nima qilishimiz mumkin qo'shishimiz mumkin bo'ladi nechigacha boradi o'ngacha boradi va bo'lingan oltmish to'rt bo'lib turibdi mana bu yerda demak 64 ni biz yozishimiz mumkin 2 6 oltinchisi deb ana endi 2 10 2 o'ninchisini 6 oltinchisiga bo'ladigan bo'lsa, 2 bo'lsak 4 to'rtinchisi qoladi 2 4 to'rtinchisi taqsim a mana bu yerda 10 o'nni nechinchisi hosil bo'ladi ni, demak 1 dan 10 gacha sonlarni qo'shadigan bo'lsangiz 55 bo'ladi Aha, 55 bo'ladi yani, mana 55 deb yozib oldim ana endi ikkini to'rtinchisi nechchi bo'ladi ikkini 4 to'rt 4 4 16 bo'ladi demak 16 olti 10 o'nni mana bu ni yuqoriga chiqarib yubormoqchi bo'lsam minus daraja bilan yozaman demak mahrajda bo'ladigan bo'lsa yuqoriga chiqarishimiz uchun demak darajani minusga o'zgartiraman hozir bu son standart ko'rinishda turmayapti sababi bo'lyapti o'n olti bo'lib turibdi uni o'ndan kichkina qilishimiz kerak o'ndan kichkina qilishimiz uchun bir butun olti ko'paytirilgan o'n qilishimiz mumkin o'n oltini o'zini va ko'paytirilgan o'nni minus ellik beshinchisi bor a o'n esa o'nni birinchisi darajasi bir butun olti demak bu darajalar qo'shiladigan bo' o'nni minus ellik to'rtinchisi bo'ladi mana sonni standart ko'rinishga keltirib oldik mana shunaqa bo'lyapti hop ikkinchisini ko'ramiz ikkinchisini ham e, xuddi shunaqa qilib chiqamiz standard San, ko'rinishda keltirishimiz kerak mana bu nol butun yuzdan ikki bo'lyapti to'g'rimi demak yuzdan bo'ldimi demak eslab qolishingiz uchun oson bo'ladi demak minuslik bo'ladi agar butun bo'ladigan bo'lsa plyusdan bo'ladi ya'ni o'nni darajasini nazarda tutyapman hozir bu nol butun yuzdan ikki bo'lganig uchun yuzdan <laughs> ikki bu nima bo'ladi yuzdan ikki demak yuzdan ikki deyapsiz yuz bu ikkini kvadrati demak o'nni minus ikkinchisi bo'ladi ko'paytirilgan bu ham xuddi shunday olti ko'paytirilgan nechta raqam bo'ladigan bo'lsa bir ikki uch to'rt demak olti ko'paytirlgan o'nni minus to'rtinchisi bo'ladi ko'paytirilgan o'nni minus uchinchisi bo'lib turibdi ikkini oltiga ko'paytirsak o'n ikki bo'ladi o'ni minus ikkinchisini o'nni minus to'rt minus uchga ko'paytiradigan bo'lsak darajalar hammasi qo'shiladi minus ikkiga minus to'rt minus olti minus oltiga minus uch minus to'qqiz bo'ladi ana endi buni ham xudd shuniy yuqoridai ildigan bo'lsak ya'ni bir butun ikki ko'paytirilgan o'n qilib yozib yuboraman va o'nni minus to'qqizinchisi bo'ladi a bu esa o'nni birinchisi demak bir butun ikki ko'paytirilgan o'nni nechinchisi minus sakkizinchisi bo'ladi mana ikkinchi sonni ham standart ko'rinishga keltirib oldik demak bu ikkita misol standart ko'rinishga doir edi ana endi keyingi misollarni ko'ramiz keyingi misolda oddiy hisob kitobga doir bo'lyapti qaraydigan bo'lsak birdan bir yuz to'qson oltigacha bo'lgan sonlar yozib chiqilgan va orasiga pilyus minus plyus minuslar qo'yilyapti ho'p ikkita ikkita guruhlab olamiz mana bu minus bir bo'lyapti to'g'rimi minus bir bo'ladi bu ham minus bir bo'ladi bu ham minus bir qisqasi hammasi minus bir bo'lib ketaveradi shu faqat topishimiz kerak minus birdan nechta bo'lyapti demak minus birdan nechta bo'ladigan bo'lsak o'sha minus birni ko'paytirib qo'yamiz nechta bo'ladigan bo'lsa ho'p bir yuz to'qson oltigacha nechta son bor bir yuz to'qson oltita son bor ikkitadan guruhlab chiqsa nechtadan so'n bo'ladi ya'ni mana bunaqa qilib ikkitadan guruhlab chiqyapmizda ya'ni nima bo'ladi un nechtadan bo'lishi uchun ya'ni buni bitta buni ikkita deb olamiz va hokazo mana bu nechchi bo'lyapti uni topish uchun ikkiga bo'lib qo'yamiz to'g'rimi bir yuz to'qson oltini ikkiga bo'ladigan bo'lsa nechi bo'ladi to'qson sakkiz bo'ladimi to'qson sakkiz bo'ladi mana to'qson sakkiz demak bu minus to'qson sakkizga teng ekan yuqoridagi misol tamom davom etamiz keyingi misol to'rtinchi misolda aytilyapti agarda mana bu berilgan ifoda butun son bo'lishi uchun butun son bo'ladigan bo'lsa n ni natural qiymatlarini toping bunaqa misollar ko'p keladi ya'ni mana bu ifoda natural bo'lsin deydi n butun bo'lsin deydi yoki bo'lmasa ikkalasi ham natural bo'lsin deydi hammasida ishlanish usuli bir xil nima qilamiz mana bu tepadagisini pastga bo'lib yuboramiz agar uchburchak usulda bo'lishni biladigan bo'lsangiz demak birinchi mana bu demak buni mana bu yerga yozasiz buni bu yerga yozib bo'lib yuborishingiz mumkin agarda uchburchak usulda bo'lishni bilmaydigan bo'lsangiz ko'p xatlarni shunchaki demak mana bunaqa ko'rinishga keltirib olamiz ya'ni n kvadrat maxrajda nima bo'lsa demak suratda so ham shuni keltirishga harakat qilamiz n kvadrat qo'shilgan ikki n deb yozib olaman sababi nima qilaman enni qavsdan tashqariga chiqarganimda n plyus ikki hosil bo'ladi ana endi minus en hosil bo'lishi uchun uch ni ayirib yuboraman ana endi minus uchni qavsdan tashqariga chiqarganimda ikki qolishi uchun bu yerda minus olti bo'lishi kerak mana bu yerda plyus ikki bo'lishi uchun nechi qo'shishim kerak sakkiz qo'shib yuborishim kerak bo'ladi nima uchun unaqa qildim sababi mahrajda en plyus ikkilar bor edi o'sha uchun suratda n plyus ikkilar hosil bo'ladigan qilib ajratib oldim ana endi mana bu i ikkalasidan nni chiqaradigan bo'lsam qavsdan tashqariga m plyus ikki bo'ladi bu ikkalasida minus uchni qavsdan tashqari chiqarsam m plyus ikki bo'ladi a qo'shilgan sakkiz bo'lib turibdi va bo'lingan m plyus ikki bo'lyapti ana endi nima qilaman ana endi bo'lib yuboraman bo'lib yuborganmda buni bunga bo'lgan ya'ni kasrni bo'lib uzib yozish degan narsa bor misol uchun a minus b ni s ga bo'ladigan bo'lsak a taqsim s bo'lingan b ayrilgan b qisqasi mana shu narsa bo'ladi ho'p mana bular nima bo'ladi qisqarib ketib endi o'zi qoladi bular qisqarib ketib minus uchni o'zi qoladi bular qisqarib ketmaydi shunchaki sakkiz taqsim nima bo'ladi m plyus ikki bo'ladi ho'p bizdan savol so'ralgan mana bu ifoda demak ifodamiz butun son bo'lishi kerak mana bu ifodamiz nima bo'lishi kerak butun son bo'lishi kerak butun son bo'lishi uchun mana bu sakkizni m plyus ikkiga -gə bo'lganimizda nima chiqishi kerak butun son chiqishi kerak demak bundan xulosa qilishimiz mumkin demak mana buni pastga olib turaman hozircha keyingi misolimizni m plyus ikki nima bo'lishi kerak m plyus ikki sakkizni bo'luvchilari bo'lishi kerak bundan xulosa qilamiz shularga teng bo'la oladi qaysilar demak 1 bo'lishi mumkin 2 bo'lishi mumkin 3 bo'la olmaydi, 4 bo'lishi mumkin 5 bo'la olmaydi, 6, 7, 8 bo'lishi mumkin bundan bir nechta n chiqadi nechta n chiqadi 4 ta n chiqadi ho'p keling o'sha nlarni topaylik mos ravishda enlarni topyamiz nlar nechi bo'ladi demak m plus ikki birga teng bo'lganda n minus bir bo'ladi m plyus ikki ikkiga teng bo'lganda nol bo'ladi em plyus 4 to'rtga teng bo'lganda n 2 bo'ladi m plus ikki sakkizga teng bo'lganda n 6 bo'ladi ho'p shu yerda keling birdan topib ketamiz qaysi biri qanoatlantiradi n o'rniga minus bir nol ikki olti qo'yganimizda mana bu ifodani o'zi butun son bo'ladi olishimiz mumkin hozircha faqatgina shartida aytilgan n natural son bo'lishi kerak n natural son minus bir natural son hisoblanmaydi nol natural son hisoblanmaydi faqat nima bo'lyapti ikki va olti bo'lyapti xuddi shunday xuddi shunday n plyus ikki nima bo'lishi mumkin bo'ladi minuslik sonlar bo'lishi mumkin ya'ni minus bir bo'lishi mumkin minus ikki bo'lishi mumkin minus to'rt bo'lishi mumkin minus sakkiz bo'lishi mumkin demak e, bular shunaqa minuslik son bo'lganlarda ham nima bo'ladi bu ifodamiz butun son bo'ladi lekin nni hech qanaqa qiymati nima bo'lmaydi natural chiqmaydi o'sha uchun bularni birdan olib o'tirmaymiz buni hisoblab o'tirishga hojat yo'q sababi n bu yerda natural son bo'lmaydi bizda demak mana n ga ikki qo'yganimizda va n ga olti qo'yganimizda bu ifoda natural son chiqar aniqrog'i butun son chiqar n natural bo' demak har xilcha savol qo'yish mumkin o'sha nlarni yig'indisini toping degan bo'lsam misol uchun ikkiga oltini qo'shib sakkiz deb javob qaytargan bo'lishingiz mumkin edi dema nima qilar ekanmiz mana shu mahrajda nima bo'lsa suratda shunaqa ifodalarni hosil qilib olishga harakat qilamiz tamom nechinchi u keyingi misol <imkansal> ko'ramiz demak keyingi misolda mana shuni hisoblash so'ralgan demak ko'rinib turibdi demak bu bu bundan bittaga ortiq a bu bo'lsa bu, bu, bundan bittaga kam Nima nima qilishimiz mumkin mana 1819 ming sakkiz mumkin 1819, demak mm, yo'q 1818 1 deb yozib boramiz. a 2034 turaversin 2035 ming bir qilishimiz ham mumkin edi ko'paytiriladigan narsalar ko'payib ketishi mumkinda ya'ni ikkita qavsda o'sha uchun bu turaversin 1818 ko'paytirilgan ikki ming o'ttiz yozib olaman 2034 qo'shilgan 1 deb ana endi qavslarni ochib chiqaman buni bunga ko'paytiraman 1818 ming 2034 plyus birni bunga ko'paytirsam ikki ming o'ttiz to'rtni o'zi qoladi minus buni bunga ko'paytirsam bir ming sakkiz yuz o'n sakkiz ko'paytirilgan ikki ming o'ttiz to'rt qoladi minusni bunga ko'paytirsam ayirilgan bir ming sakkiz yuz o'n sakkiz qoladi hisoblashimiz kerak mana bu ko'rinib turibdi ikkalasi bir xil bo'lib qoldi qisqarib ketadi ayirsak nolga teng bo'ladi deyishimiz mumkin ahamiyati yo'q ikki ming o'ttiz to'rt ayrilgan bir ming sakkiz yuz o'n sakkizni hisoblaymiz o'ttiz to'rtdan o'n sakkizni ayiradigan bo'lsak o'n olti bo'ladi mana bu yerda to'qqiz qoldi to'qqizni sakkizga yborsak bir bo'ladi demak bir yuz o'n olti bo'larekan bir yuz o'n olti degan javob bo'ladi ayirishni to'g'ri hisobladim deb o'ylayman agar xato hisoblagan bo'lsa xato hisobladiz deb to'g'risini kommentga yozib qo'ying ho'p bu beshinchisi edi oltinchisini ko'ramiz oltinchisi aytilyapti shartini tushuntiraman demak ikkita son bor u sonlarni ekuki ikki yuz ellik ikkiga teng va bu sonlarni demak nisbati oltiyu yetti nisbatida bo'lsa katta sonni toping degan demak katta son de bu yerda b bilinib turibdi to'g'rimi yetti nisbat bo'lyapti demak bu narsada nimani bilishingiz kerak misol ishlashingiz uchun ikkita sonni ekui ek deb bozaman ikkita sonni b ekubi shu sonlar ko'paytmasiga teng bo'ladi demak ikkita sonning ekuki va u, u sonlarning ekubini ko'paytmasi shu sonlarni ko'paytmasiga teng kelib chiqadi keling nima deyman a ni 6 x deb olaman b shuni nima bo'ladi 7x bo'ladi demak shu sonlarni ko'paytmasi ya'ni 6x ko'paygan 7x nimaga teng bo'ladi shu sonlarni nimasiga ko'paytmasiga teng bo'ladi nima deydi aniqrog'i shu sonlarni ko'paytimasi eko bilan eku ko'paytmasiga teng ekoa nima bo'lyapti ikki yuz ellik ikki bo'lyapti ana endi savol sizga bu sonlarni e kubi nimaga teng bo'ladi mana bu olti x va yetti x ni o'ziga teng bo'ladi sababi nima bo'lyapti olti va yettida hech qanaqa nima o'zaro tub sonlar bo'lyapti demak ikkita o'zaro tub son ko'paytuvchi ko'rinishda yozyapmiz va qolgan ikkinchi ko'paytiruvchisi nima bo'ladi aynan bir xil bo'ladi demak o'sha aynan bir xil bo'lgan son e kub bo'ladi demak e kubni o'rniga ni yozib yuborishi mumkin bo'ladi nima bo'ladi ana tenglamani ushlashimiz kerak bu yerda ikslarni bittasi qisqarib ketadi iksni topishimiz kerak tamom iksni topishimiz uchun mana bu olti qirq ikki ikki yuz bo'lamiz 42, 42 ga. bundan x kelib chiqadi nechchi bo'ladi demak bitta 6 degan javob yechim bo'lararekan tamom k teng 6 kelib chiqdi x teng olti edi demak bundan 36, bundan esa 42 degan javob kelib chiqadi bu sonlarni kattasini toping degan bu sonlarni kattasi 42 ikkiga teng bo'lyapti rostdan ham bu sonlarni hozir e kubini topadigan bo'lsangiz x kelib chiqadi ya'ni 6 kelib chiqadi sababi o'ttiz oltini olti 6, olti qirq ikkini esa oltikar yetti deb olishimiz mumkin mana bu olti demak olti bilan yetti o'zaro tuk bo'lganligi uchun mana bu oltilarni e yani kub deb oldik qisqasi demak mana shu katta so, son shu sonlarning kattasi qirq ikki deb javob bergan bo'ladi demak bu savollar demak telegram orqali berilgan ya'ni kanal kuzatuvchilari tomonidan sizda ham savollar bo'ladigan bo'lsa telegram kanalga a'zo bo'lib demak savollaringizni berishingiz mumkin albatta bitta odamnikini demak misollarini ko'rishi mumkin bo'ladi bir kunda demak mana shunaqa uch to'rtta misol bo'ladigan bo'lsa hammasini bitta video qilib kanalga youtubega qo'yishim mumkin